Yana yurtumuz hayotiga oid xabarlarga qaytamiz. O'zbekiston Respublikasi huquqni muhofaza qilish akademiyasi tashkil topganiga 2 yil bo'ldi. Shu munosabat bilan 21-22 noyabr kunlari mazkur akademiya huquqni muhofaza qilish faoliyati sohasida global chaqiriqlar va tahdidlar, zamonaviy strategiya va yechimlar mavzusida xalqaro konferensiyaga mezbonlik qilmoqda. Tadbirda 50dan ortiq fan va ta'lim sohasidagi xorijiy va milliy ekspertlar, olimlar, shuningdek soha xodimlari ishtirok etishmoqda. Tadbir tafsilotlari haqida navbatdagi reportajimizda batafsil so'z boradi. Huquqni muhofaza qilish akademiyasi tashkil etilganining 2 yil arafasida o'tkazilayotgan mazkur konferensiyada akademiyaning qisqa muddat ichidagi faoliyati tahlil qilinib, xalqaro huquqiy tashkilotlar bilan samarali hamkorligi e'tirof etildi. Shuningdek, konferensiya doirasida parallel ravishda korrupsiyaga qarshi kurashish tergov faoliyatini tashkil etishda raqamli kriminalistikaning ahamiyati, huquqni muhofaza qilish sohasida fan va ta'lim, sun'iy intellektdan foydalanishga qaratilgan bir qator sessiyalar ham bo'lib o'tdi. Muhim xulosalar ishlab chiqilib, mutasaddi tashkilotlarga, bosh prokuratura orqali mutasaddi tashkilotlarga taqdim qilamiz, ilmiy jamoatchilikka taqdim qilinadi va oxirida konferensiya natijasi to'plamlarda aks etadi. Ya'ni bir holatda aytishimiz kerak, bu yerda xorijiy tilda chop etilayotgan maqolalarimiz ko'pchilikni tashkil qilyapti. Sababi xorijda, bu xorijiy davlatlarda ham albatta bu konferensiya to'plamlari demak taqdim qilinadi. Mazkur xalqaro konferensiyaning asosiy maqsadi ta'lim jarayonida innovatsion yondashuvlarni tahlil va muhokamalar qilish uchun yagona platforma yaratish, zamonaviy chaqiriqlarni inobatga olgan holda huquqni muhofaza qilish va tergov faoliyati sohasida kadrlar tayyorlash borasida o'zaro tajriba almashish va bu borada qonunchilik bazasini takomillashtirishga oid tavsiyalar, ilmiy-amaliy yondashuvlarni ishlab chiqishdan iborat. Birinchi navbatda shuni aytib o'tishim kerakki, bu akademiya bizning doimiy hamkorlarimizdan biri hisoblanadi. Biz hamkorlikda bugunga qadar ham ko'plab bu kabi anjumanlar, workshoplarni tashkil etganmiz. Xususan kiberjinoyatchilikni oldini olish, inson huquqlarini muhofaza qilish kabi konferensiyalar shular jumlasidan va bugun ham biz muhim masalalarni muhokama qilyapmiz. Ma'lumot uchun mazkur xalqaro anjuman o'z ishini 22 noyabr kuni ham davom ettiradi.